ikki xil ayol. Bir vaqtlar yangi uylangan bir yigit amakisi bilan uchrashib, "Amaki, mening xotinim shunday nazokatli, kiborki, siz bilmaysiz," dedi. Keksa amaki, "Ko'p maqtanma, bedavo yigit. Bugun oqshomda sen bizning mehmonimiz bo'l. Keyin ko'ramiz," dedi. Yigit amakisining mehmoni bo'ldi. Keksa amaki kampiriga, "Xonim, mehmon keldi. Tarvuzning yaxshisidan olib kel," dedi. Kampir tarvuz keltirdi. Amaki qo'lida bir ikki aylantirib ko'rib, "Bo'lmaydi. Bu yaxshi chiqmaydi. Boshqasini olib kel," dedi. Shunday qilib xotini 10 marta tarvuz olib keldi. Keksa xonim har safar eri boshqasini olib kel deganida, "Xo'p bo'ladi," derdi. Biror marta norozi bo'lmay aytganini qildi. Ertasiga oqshomda amaki yigitning uyiga mehmonga bordi. Yigit ham uydagi tarvuzlardan birini olib kelishni buyurdi. Xotini olib keldi. Yigit tarvuzni salmoqlab ko'rib, "Bu bo'lmaydi. Boshqasini olib kel," dedi. Xotin boshqa tarvuz olib keldi. Yigit yana, "Bo'lmaydi," dedi. Xotini uchinchi tarvuzni olib keldi. Er yana "bo'lmaydi" deb boshqasini olib kelishni buyurdi. Shunda yosh kelinchak, "Men sizni yugurdangingizmanmi? Olib kel, olib bor deyaverasiz. Aqlli bo'lganingizda yaxshi bir tarvuz olardingiz. Boshqa tarvuz yo'q. Faqat 3ta tarvuz olib kelgansiz," dedi. Keksa amaki, "Ko'rdingmi, bolaginam? Men senga nima degan edim? Mening uyimda bir dona tarvuz bo'lib, yaxshi fe'lli xotinim 10 marta olib kelgan tarvuz ayni o'sha bitta tarvuz edi. Lekin biror marta itoatsizlik bilan gap qaytarmadi. Endi tushundingmi?" deb keksa amaki yigitga o'g'it berdi. Ota-bobolarimiz, "Yaxshi xotin sirkani bol qiladi, yomon fe'lli xotin bolni sirka qiladi," deydi. Yaxshi fe'l ayol qulni vazir qiladi. Yomon fe'lligi vazirni razil qiladi, deydilar. Aqlli inson qadrini bilgan insondir. Aqlli, xushfe'l xotinlar do'stlarga, badfe'l xotinlar dushmanlarga nasib etsin. Bu hikoyada ayib xotindan ko'proq uning eri bo'lmuş kuyovda. Chunki har kimga borib xotinini maqtash hech ma'nosi yo'q bir ish. Bu beandisha, kalta fahm odam ishidir. Ushbu johil yigit ham hali nima bo'lishini tushunib yetmay, tajribasiz, tushunchasi past, aqlsiz xotinini tengi yo'q bebaho ayol deb hisoblamoqda. Bechora bilmaydiki, el orasida qanday aqlli, oqila, qanday saranjom sarishta ayollar bor. Uning ayoliday beandisha emas.